Davronboy aka, xalq uchun maza narx beraylik, bu mashinamizni naqdga 4500 dollarga berib yuboramiz. Gap gap. 4500 ga man baraka qilib qo'ydim. Operator aytib keling, mashina zo'r. Краска si bor. Bitta oldi mana shu крыло sida bor ekan, orqada. Mana relsda mana ko'rsatamiz. Mana shu joyida bor ekan. Qolgan joyi zo'r. Mashina ichlari ham o'ta класс turibdi mana. Mashinani ko'rsani yarashib o'ziga. Xo'p, yurgani 380 ming пробег da, задний мост, motor коробка jim, shunchaki bitta yaxshi shopir kerak bo'ldi. Bu mashinamizni olasiz, ishga tayyor. Xo'p, yoqqan bo'lsa bitta layk bosing. 4500 dollarga. Yili 2000, xo'p, 17. 2017 zo'r holatda. Balonlari ham yaxshi holatda. Shu shopir kerak bo'ldi. To'ri qorovliklar bo'lsa ana, akamiz mana to'ri qorovondan kelibdilar. Ixlos qilib, mashinani bo'lsa olib kelaversa, sizlarga ekran sotib beramiz. Telefon raqam? 97. 97. 567. 567. 72 10. 72 10 ga aloqa chiqadi. Qaysi sinfda o'qigansiz? Brother. B sinfda, gap yo'q. Keling. Sog' bo'lasizlar.